mashaqqatli hayot yo'lidagi jasorat. O'zini yashab turgan davlatidan, oilasidan ajrab boshqa davlatga borib ishlash, o'sha narsaga jur'at qilish o'zi bir qahramonlik. O'tmishining xira xotiralari. Esimda o'yinil oldim, juda katta urush, to'polon, janjallar bor edi, ochirib ko'pdi. O'zga yurtda qolib ketgan go'daklar taqdiri. Ota-onasiz qolgan farzandlar O'zbekiston Respublikasiga yuborildi. Eski muammolarga yangi yechimlar. Bosh konsulxona erishgan yutuqlar bilan birgalikda o'zgarisha kamchiliklar bor. Olisda o'z yaqiningdan judolik, og'riqlar. Men endi o'yladim, al endi buni o'lisi qap ketadi o'zga yurtlarda. Ishonch va suyanch. Vatandoshlarimizdan oldimizda bo'lib, qo'llab-quvvatlab turishi masalan boshqacha his berardi. Yaxshilik yo'lidagi mas'uliyat. Biz ham xuddi hammamiz musofir yurtdamiz, davlatimiz tomonidan jo'natilganmiz deb tushuntiramiz, keyin yo'q ko'pchiligi tushunib, keyin rahmat aytib ketishadi. Fuqaroning mamnunligidan topilgan quvonch. Fuqaro haqiqatda yuragidan xursandchiligini bildiradi, chunki ta'sir qilar ekan baribir bizga. Bularning barchasi O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi Dunyo axborot agentligining Davlat himoyasida nomli filmida.